Mana Nexia so'ragan namunalarimiz uchun 2016-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Salonlarimiz. Hop, salonlar mana yangi holatda turibdi hammasi. Salafanda turibdi, chaqalpoqliklar qilish kerak. Va mana Spark so'ragan namunalarimiz uchun 2017-yilda ishlab chiqarilgan 4-pozitsiyadagi Spark avtomashinasi. Va mana Spark so'ragan namunalarimiz uchun 2012-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinasi. Mana 2006-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi. Va mana Nexia so'ragan namunalarimiz uchun 2011-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Nexia 1 so'raganlar uchun mana Nexia 1 avtomashinasi bu 1998-yilda ishlab chiqarilgan. Mana yana Ladalardan so'ragan akalarimizga 2019-yil oxiri Lada X-Ray Cross. Mana akalar, yon qismlar farqi kelishdilar. Ha, variantgacha. Variantga, misol uchun, eng kamida qancha puli bor odamga kelishasiz? Eng kam 100 million bo'lsa qolganini variantga kelishsa bo'ladi. Mana Ladalardan so'ragan akalarimizga Lada Vesta SV Cross avtomashinasi 2019-yil Apple komplektatsiyada. Lamas videorolik ko'rishni istagan obunachilarimiz uchun men sizlarga o'zimning ikkinchi kanalim, ya'ni Surxon Show kanalini tavsiya qilaman. Bu kanalda ham xuddi sizlar istagandek mashina narxlari haqida videoroliklar har bazor qo'yib boramiz. Deyarli har kuni mashina haqida videorolik qilishga harakat qilib boramiz. Bu kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yasizlar hamda qo'ng'iroqcha tugmachasini ham bosib qo'yishni unutmaysizlar degan umiddamiz. Bu kanalda ham mashina narxlari va eng muhimi reklamasiz videoroliklar chiqadi. Bu kanalda chiqayotgan videoroliklar davomida sizlarga birorta ham reklamalar ko'rsatilmaydi. O'tib obuna bo'lib qo'yasizlar degan umiddamiz akalar. Mana Nexia so'ragan namunalarimiz uchun 2016-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Super konditsioner. Motor holatlari mana. Motorlarimiz. Hop, mana choklari. Akkumulyatorlarimiz yangi. Bu tarafning choklari ana. Mana yon tarafdan ko'rinishlari avtomashinaning. Balonlarimiz yangi balonlar taqilgan ekan, yumshoq balonlar. Nechilik bular? 14. 14lik. Diska balonlar. Salonlarimiz. Hop, salonlar mana yangi holatda turibdi hammasi. Salafanda turibdi, chaqalpoqliklar qilish kerak. Probega, probega qancha edi aka? 144 000 km mana. Halol probeg deyshapti. Halol probeg. Orqasini ochib qo'ysak, shumka yo'qmi? Shumka qilingan ekan, bo'ldi, nasta shumka qilingan. Hop, orqa salonlari ham shunaqa. Orqasi hozir yog'dan o'tmasin. Ochdingizmi? Ochib yuboring, ochilmadi. Bir bosing yana. Biz ochilami? Bo'ldi. Ana metan o'rnatilgan. Choklari ana ko'rinib turibdi toza, balonlari ana. Pashti tushmagan balonlar mana, hammasi. Zo'qolda turibdi ekan. Kraskasi qanday ekan aka? Kraska toza. Kraskasi toza. Narxi? 70 deyapsiz, kelishamiz. 70 million narx qo'yishyapti, kelishtirib bersa. Qayerdaki o'zi? Denovdiki. Denovda o'ziniki. Oxirgi savdosi qancha bo'lib qoldi aka? 65 million. 65 bo'lib bermay turibsiz. Barter variantga kelishsa bo'ladimi? Nexia bo'lsa barter qilamiz. Gentra bo'lsa barter qilamiz. Aha, Gentra Nexia bo'lsa barterga ham kelishsa bo'ladi. Nomerlaringizni aytmang. 99lik. 99 kodi bilan. 063. 063. 63. 63. 28. 28. Va mana Spark so'ragan namunalarimiz uchun 2017-yilda ishlab chiqarilgan 4-pozitsiyadagi Spark avtomashinasi. Hop, mana key ablisoflarga bunaqa nikellardan yopishtirish bo'lgan. Motor holatlarimiz mana. Motor holatlari hammasi. Akkumulyatorlarimiz yangi. Mana tomon holatlari mana. ABS tormozlar. Hop, yon tomondan ko'rsatamiz avtomashinaning to'liq ko'rinishlari. Yumshoq balonlar taqilgan. Normal sasteyna turibdi ekan. Ichki salon ko'rinishlari. Eshik shkaflari. Mana key qimmat poliklar tashlangan jihozlari bor. Avtomat karobka aytib o'tganimdek boshida. Bu video registratormi? Yo'q, video registrator emas, adashmasam, video registrator emas ekan shekilli. Yo'q.
video registratorga o'xshayapti, adashmasam video registratorim bor, mejikarlar bor. Hop, probegi, Malibu rullar ham o'rnatilgan avtomashinada. Probeglarni hozir egasini o'zini so'raymiz, ko'rib chiqa ekan. Shunga ham bo'lgan avtomashina. Avanelarga bunaqa qo'yib qo'yishdi uni. Orqa eshik ochiqlar, orqada hamma chixol poliklari bor. Mers faralar o'rnatilgan mana. Mana boya aytib o'tgandek, xonalari bor video registratorlar. Orqasi, orqada ham ular ham bor. Xo'p, metan o'rnatilganmi aka? Benzinga turgan. Benzinda, benzinda yurgan avtomashina. Narxi necha pul bo'lyapti? 70 million narx qo'yishyapti. Barter variantga bormi? Bor, bor. Variantga qancha puli borga? Mol sigirga ham almashtiradi. Variantga? Variantga. Yo'q, variantga kelishmaydi. Barterga kelsa bo'ladi, har qanday mashinaga deyshyapti. Oxirgi savdosi endi qancha bo'ldi aka? 63,5 savdosi bo'libdi. 63,5 tepasiga kelsa bo'ladimi? 63,5 tushirdi, men tuxumi rul pul. Ko'r, hammasini ko'rsatdim. 63,5 tepasiga kelsa bo'ladi. Qayerdagi avtomashinangiz? Denovda o'zining avtomashinasi. Nomeringizni berib qo'ying. 91-510-790. Va mana Spark yoragan obunachilarimiz uchun 2012-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinasi. Motor holatlari mana. Yangi motorlar deyishyapti. Choklarni ko'rsatamiz. Choklari ham toza turibdi. Bundan tomon choklari. Balonlar bu ham yangi balonlar taqilgan ekan, 14lik diska balonlar. Hop, non tomon eshik avshufkalari. Manaki poliklar tashlangan, jihozlari bor. Bar o'rnatilgan avtomashinada. Probeglarni ko'rsak. Probeg 147 000 km mana. 147 000 km masofani bosib o'tgan. Bundan tashqari yana qaraydi, orqasini ochib ketdi. Tomondan ko'rinishlari, orqasini ochib qaraymiz. Orqa eshik shkaflari. Hop, orqasida ham mana kichik xol poliklari hammasi bor. Orqada nima o'rnatilgan, orqasini ham bir ochib ko'ramiz hozir. Orqasida. Mana propan gaz balonlari o'rnatilgan avtomashinada. Choklari toza. Kraskasi tozami? Sizdami? Ha, kraskasi toza. Narx qancha bo'lyapti? 55 million narx qo'yishyapti ekan. Barter varianti bormi? Faqat naqdga, faqat naqdga. Qayerda edi? Denovda o'zining avtomashinasi. Nomerlaringizni bering. 99 kodi bilan 744 55 54. Mana 2006-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi. Hop. Hali ko'p yurmaganda, turgan mashinami? Turgan mashinami deyman, changlari bilan turibdi ekan. Super konditsioner. 81 000 km yurgan. 181 000 km yurgan ekan, halol probeg deyishyapti. Ha, qaytgan bo'lsa mashinani bo'ldi, podarka qilib yuborishar ekan mana akamiz. Umuman halol yurgan deyishyapti. Balonlarimiz o'rtacha sostenada degan. Xo'p. Ichki salonlarni ko'ramiz. Eshik avshufkalari, chixol bor, polik bor. Hop, audio tizimi mana o'zining shaklining, o'zining audio tizimasi. Xo'p, probeg mana 181 000, voy ham aytib o'tishdi, o'zini halol probeglardan. Bundan tashqari salonda o'zgarishlardan boshqa o'zgarish yo'q shaklining. Endi orqasini ko'ramiz. Orqada pardalar taqilgan. Orqada ham chixol poliklari bor. Audio tizimi, Pioneer magnitofonlar. Shunkasi yo'q. Mana yon tomon ko'rinishlari.
Orqada ham zapas balonlar joyida, balon kulishlari ham bor mana. Kraskasi qanday buni aka? Oltin. Kraskasi toza deyshapti mana. Narx qancha bo'layapti? 50. 50 million narx o'sha. Barter variantga bormi? Barterga bor, variantga. Barterga kelsa bular qanday mashinalarga barterga? Farqi. Farqi qanday bo'lsa ham qo'ng'iroq qilaverasizlar. Nomerlaringizni bering. 93 kodi bilan. 760. 50 58. Qayerdagi avtomashina? Deno tuman. Deno tuman avtomashina. Mana Nexia so'ragan o'g'lonlarimiz uchun 2011-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Hop, mana 2011-yilda ishlab chiqarilgan motorlari, hammasi, motor holatlari, cheksasi yana turibdi, hammasi mana. Kraskalarini toza deyishdi, akkumulyatorlari yangi turibdi ekan. Aka, mashin kimdan ekan? Balonlar, balonlarimiz ham mana yangi balonlar o'rnatilgan avtomashinaga. Hop, salonni ichki ko'rinishini bir ko'rsak akalar. Eshik avshufkalari. Hop, mana ke salonda chihol qilinmagan poliklar tashlangan avtomashinaga ключ o'zida probegini ko'rib o'tamiz. Probegini ko'rib o'tsak, probegi. Yaqinroq olib kelamiz. 40240 km masofani bosib o'tgan avtomashina. Hop, mana bar o'rnatilgan. Oda sizlarga o'ziniki. Mendan emas aka, men bloger. Ana qilib beraman. Ey, ana yerda egasi ana. Hop, mana yerga mana ke mana bunaqa chiroq deydimi, o'shanaqa o'rnatilgan. Orqa eshik avshkalarini ko'rsamiz, orqa eshik avshkalari. Orqa ham mana ke mana shunaqa ko'rinishda. Hop. Shumka ko'p bo'lmagan. Hop, mana yon tarafdan bo'lni ko'rinishlarini ko'rdingizlar. Orqada xola benzinda yuribdi, gaz o'rnatilmagan. Choklarini bir ko'ramiz. Choklarim, balonlari ham yangi balonlar turibdi, choklari ko'rib turibsizlar, choklari shunaqa ko'rinishda. Yopmaylik, hamma ko'rish kerak. Shunaqa. Xo'p. Mashinaga 60 million narx qo'yishyapti ekan. Barter varianti bormi? Barter varianti. Faqat naqdga kelishi mumkin avtomashinani. Nomerlaringizni bering. Nomer 91lik. 91 kodi bilan. 976. 1647 raqamlari. 60 million edi. 60 million narx qo'yishyapti. Jarqiron tuman avtomashinasi. Ana Nexia bir so'raganlar uchun ham, Nexia bir avtomashinasi. Bu 1998-yilda ishlab chiqarilgan. Son Stremlior. Propan gaz balonlari o'rnatilgan. Kraskasi buning 100% toza deyishyapti. Yon tomon choklari hammasi ko'rinishlari. Sastenasi yaxshi holatda turibdi ekan. Mana yon tomondan ko'rinishi. Balon sastenlari o'rtacha sastenada hali ish beradi mana. Hop, mana ke. Eshik avshufkalari mana ke. Hop, chihol ham, poligi ham bor avtomashinada. Bundan tashqari torpedalarga bunaqa qilib tashlab qo'yibdi. Hop, bundan tashqari probegimiz mana ke 232 km masofani bosib o'tgan avtomashina. Hop. Mana orqa eshik avshufkalari, orqada ham mana chihol, polik hammasi o'rnatilgan. Audio sistema Nexia 2 nafs audio sistemasi ekan. Uni aytib o'tmadimiz. Orqasini ko'ramiz. Orqada propan o'rnatilgan. Propan gaz balonlari bor. Choklari, zapas balon joyida turibdi ana. Choklari ham mana shunaqa ko'rinishda. Ma'lumotlarni olamiz yana. Kraskasini toza dedingiz-a? Toza. Kraskasi 100% toza. Bu ham Jarqiron tumani avtomashinasi. Narxini qancha qo'ydingiz? 42 million narx qo'yishadi avtomashinaga. Barter varianti yo'qmi buni ham? Yo'q. Barter varianti yo'q, faqat naqdga. Nomerlaringiz boyagi nomer. Boyagi nomerga telefon qilishlaringiz mumkin. Mana yana Lada'lardan so'ragan akalarimizga 2019 yil oxiri Lada X-Ray Cross. Mana akalar, yon qismlarining ko'rinishi.
Motorla, 1.6 motorda. Ha, shunaqa ko'rishadi. 1.6 motorda i polni komplektatsiyadagi varianti mana saka diskalar i balonlari nechchilik ekan? 17lik diska balonlar taqilgan. Old faralari. Bu shu zavoddan hech qanday yerda o'zgartirilmagan. Motorda ham xuddi shu holat. Menimcha benzinda yuribdi. Hozir ichki qismini bitta ko'rsatsak. Mana ichki qismi, eshik apshipkalari, X-ray cross yozuvi, poliki bor. Uncha-muncha ish qilib, chek qolmani ko'rib turibsizlar, bar o'rnatilgan audio sistemalarda ko'rinishi 13000. 13000 km masofa bosib o'tgan ekan. Salonda o'zgartirish yo'q ekan hali. Hamma tomoni zavodskoy. Eshidena qiziydi bunda. Sizdena qiziydigan varianti mana ekan. Sizdena podagriflar hammasi bor. Keyin tog'li yo'llarda yurish uchun hammasi kontrollari hammasi bor mana. Xo'p, orqa qismiga o'tsak. Orqa qismida ko'rinishi mana. Orqa taraflari ham xuddi shunday. Aka bu nima deyapti, benzinmi? Benzin. Hozircha benzin deyapti. Gaz hech narsa o'rnatilmagan. Mana akalar. Yon qismidan ko'rinishi. Shunaqa. Kraskalar top-toza. Bu haqida endi bir ma'lumot bersangiz aka. Bu qayerdan mashinasi o'zi? Termiz. Termiz mashinasi. Kraska hamma tomon toza. Aha. Narxi? 175 deyapmiz kelishib. Aha. Bu savdo bo'ldimi uyda? Qanchaga bermagansiz? 160. 160 ga bermagansiz. Barter variant kelishda bilamiz. Farqi yo'q, kelishda bilamiz. Ha, variantgacha. Variantga, masalan, eng kamida qancha puli bor odamga kelishasiz? Eng kam 100 million bo'lsa qolganini variantga kelishda bo'laveradi. Nomeringiz ayting aka. 99 kodi bilan. 711 1042 raqamlari. Mana Lada'lardan so'ragan ekanlarimizga Lada Vesta SV Cross avtomashinasi 2019 yil polni komplektatsiyada. Hop, yurda nimani ko'rishimiz mumkin? Motorlar 1.8lik motor qo'yilgan. Xo'p, gaz o'rnatilganmi ekan? Gaz reduktorlari ko'rinmayapti. Orqasiga o'tib ko'rib olamiz. Короче, tash tarafida hech qanday o'zgartirish yo'q. Shu zavodga kelgan belgilari, stag diska balonlari bilan 17lik diska balonlar. Va ichki qismiga kelsak, shunda eshik apshipkalarining ko'rinishi polik chexol bo'lgan, bar o'rnatilgan. Bu avtomatik korobkadagi variantidan ekan. Multimedia sistemalar, tablo ko'rinishlari. Bu yerda bitta video registrator o'rnatilgan ekan qo'shimcha. Boshqa hammani berga keyin tarbidan ustiga chaqollar qo'yilgan. Boshqa o'zgartirish yo'q. Keyin zavodskoy shunga bularda qardoyimlik. Orqa qismlari mana ko'rinishi. Orqada bu yerda bunday bar bor. Kichkinagina orqada ham barcha bor. Yaxshi. Yon tarafdan yana bitta ko'rsatsak. Mana yon taraflari. Vesta Cross 1.8. Yaxshi. Ancha kuchli mashinalar. Orqasini ochsak. Xo'p. Orqasini. Nima ekan bu? Temir metanmi? Temirmi ekan? Uncha ko'rmayap. Ha, temir metan ekan mana. Bu tarafdan ko'rindi. Temir metan gaz balonlari bor. Orqa qismida. Mana shunday turibdi ko'rinishi. Hop, tagida. Tag qismida ko'rinishi yaxshi. Ko'ramiz endi buni. Kimdan edi? Qizamidagi mashina. Kraskalar toza-ya? Kraskasi toza. Yurgan qancha ekan? 22000 km yurgan. Metani bu 4-chi paket. Aha, metanlar ko'rdik. 4-chi paketning metanlari. Yurgan aytdi, qayerdan mashinasi aka? Denov. Denov o'zining mashinasi. Narxini qancha dedingiz? 150 deyapsiz, kelishamiz. 150 aytilyapti. Savdo bo'lganmi, uydami? Yo'q, hal savdo bo'lgan. Aha. Variantga kel. Barter plus pul bo'ladi. Ha, barterga birorta mashina bersa, pul beradi u. Yaxshi. Variantgacha? Yo'q, variantga. Variant yo'q. Nomeringiz ayting aka. 91lik. 91 kodi bilan. 514. 514. 0006. 0006 raqamlari.